senga to'lmasin hech ko'ngil. Omadimni hadya etdi qalay taqdir. Yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi. Ko'zlarimiz dardli yoshda to'lgan edi. Dilda tashvish jonimizdan o'tgan edi. Yurak sho'rlik bag'risiga ko'mgan edi. Yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi. Sana va onamizni tabriklaymiz. Barcha yaqinlarni tabriklab qo'yishlari mumkin. Tavallud kunlaringiz muborak bo'lsin. Sizni duoyingiz ona baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang onam. Hammasi sizni borligingiz ona, hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang onam. Armonlarni eshigida zorlanishlar, muammolar girdobida xo'rlanishlar. Sanovar ona tabrikimiz muborak bo'lsin. Tavallud kunlaringiz muborak bo'lsin. Chiroyli qarsaklar bo'lsin. Tabriklaymiz Sanovar onamizni tavallud ayyomlari bilan. Assalomu alaykum. Bugungi quvonch kunimizga tashrif buyurgan aziz mehmonlar, hammalaringiz xush kelibsizlar. Bugun Sanovar onamizni tavallud kunlari bilan, shukrona kunlari bilan tabriklab keldik. Quvonchli kunlarda Sanovar onamizni Toshkentdagi qizlari Laylo opamiz nomidan tabriklab keldik. Ajoyib sovg'alar bilan tashrif buyurdik. Qolaversa o'g'illari O'ktam akamiz, Farhod akalarimiz va kelinlari Saragul opalarimiz, Fatima opalarimiz nomidan va kuyovlari nomidan tabriklab keldik. Tabrikimiz muborak bo'lsin. Barcha farzandlar, yaqinlar baxtiga sog'-salomat bo'lib birgaysiz. Nevarlar baxtini, kamolini ko'rib birgaysiz doimo. Quvonch kunlarda bosh bo'lib turgaysiz yonda. Ajoyib she'riy tabriklarimiz ham bor. Quvonch kunlarimda farzandlarimdan deb qabul qilasiz endi. Doim duodasiz men uchun onam. Siz mening borimsiz, sizdir g'amxonam. Siz borsiz ko'zimda bo'lmas sirinam. G'am ko'rmasam degansiz bolam. Baxtimga sog' bo'ling, jannatim onam. Dard cheksam yonimda parvona bo'lgan. Minnati yo'q mehri pinhona bo'lgan. Sen shod bo'l bolam deb g'amxona bo'lgan. Mehri daryo mo'nisim sirdoshim onam. Baxtimga sog' bo'ling, jannatim onam. Siz bergan mehrni bermadi hech kim. Dard kelsa yonimda qolmadi hech kim. Baxtimdan quvonib kulmadi hech kim. Siz borsiz yuragim topadi huzur. Onajonim meni boringizga shukr deya sizni yaxshi ko'ruvchi dunyolarga ashmaydigan o'g'il qizlaringiz nomidan yana bir bora tabriklab qutlab qolamiz. Suyangan tog' bo'lib doimo turgaysiz boshda. Bugun Sanovar onamizni quvonch kunlarida, quvonch onlarda mana juda ko'p yaqinlar tashrif buyurganlar, o'g'il qizlari yaxshi tilaklarni va tabriklarni tashrif buyurgan yaqinlardan eshitganda. Xush kelibsizlar hammalaringiz. Marhamat. Tabriklayman, Xudoy yuzlariga qilib, babalarni elida sog'-salomat bo'lib film aktlarni bemnasini ko'zlarini ko'rgaysizlar. Xudoy choliqlardan ko'rmak nasib etgay. Yana bir bor tabriklayman ayapa. Yana tabriklayman yuzlashtirib. Tabriklayman yana. Şu ilerimizde
nasip etsin. Allah bergen yaşlayışıp, varım kuvarım, bir bilsin. Tabii ki bilirsin. Hamma söylab bo'ldi. Rahmat. Rahmat, katta rahmat. Yaxshi tilaklaringizga qo'shilamiz. Sanovrona tabrikimiz, quvonchingizga sherikmiz. Allohning sevimli bandasi bo'ling. Baxt va omad bilan yuzlarga kiring. Dunyolar saodat sizga bir tilak. Tavallud kunlaringiz yana bir bora quvonchlilaringiz muborak bo'lsin. Tabrikimiz. Devorlar to'ylarda o'zingiz bosh bo'lgansiz. Endi so'z navbatini Sanovar onamizga beramiz. Tabriklab kelgan, tabriklab yuborgan farzandlarga bo'lgan, yaqinlarga bo'lgan tashakkurlarni, rahmatlarni aytib qolish mumkin. Rahmat. Rahmat, katta rahmat. Quvonch kunlarda Sanovaronimizni chiroyli suratlarga shu bo'lsak endi barcha yaqinlar bilan birgalikda mana sovg'alarni qo'llariga